muhabbat yaprog'in uzganing rostmi? Vahshim yiqtiyat bunlar. Qizlar ajali ko'chaga chiqdi. Gulshanida bir lola bo'lib, bulbulning mehrini tutgan. Ana yashimsiz? Monogul sizga. Rahmat. Assalomu alaykum, nima buyurasizlar? Marhamat, menga. Bizlarga iki salat akib beras. Pomidor badring chakkirlashgan. Ovqatdan qayshash bormi? Qayshash ma, barak ma? Tushmadim, nima? O'tkir aka, jim bo'ling, men o'zim zakaz qilaman. Uzr. O'tkir aka, faqat jim bo'ling, men o'zim gaplashaman taksini. Men o'zim gaplashaman. Qatki ekan, ukam. Aka, aligiga Chilonzor qopar qo'ying. Nech pul bo'ladi? 85 ming. Başarım sırası boyluğum sotattı ha. O'tkir aka, to'xtab turing, men gaplashaman. Assalomu alaykum. Chilonzorga nech pul bo'ladi? Senim 12 ming so'm. O'tkir aka, hozir bitta joyga kiramiz, faqat siz jim turing, xo'pmi? Xo'p. O'tkir aka, shamlanda qo'z oyoq kiyimiz kiyin. Singilcha, bu yerga oyoq kiyimda kirilmaydi. Opa, siz ham biz tarafdanmi? Ha, kelingizlar. Bizni Eurasia Travels ofisimizga xush kelibsiz. Bizani kompaniyadan dunyoni xohlagan joyiga tur sotib olsangiz bo'ladi. Mana xohlasangiz, hozir noyabr oyida Malayziyaga charter reys qo'yamiz. Sizlardan Baliga ham uchsa bo'ladimi? Singilcha, biroz sabr qilsangiz, men bu kishi bilan gaplashayotdim. Qarang, yana qanaqa qulayliklar bor? Yana bizni kompaniyamizda Travel Coach nomli turizm kursi bor. Bu kursda o'qib turib siz turizmni noldan boshlab o'rganib, shunaqa turk kompaniyalar o'zingizga ochib olsangiz bo'ladi. Aslidan keyin Parijga ham uchsa bo'ladimi? Siz jim turing. Sharmanda qilyapsiz. Gapni bo'lib. Siz dedim, xabar qilib qo'ydim, sevgilimdi. Xapoman, Malayziyaga ikkita bilet oldim. Sevgi chiroy tanlamaydi. Men sizni xunuk bo'lsangizim yaxshi ko'raveraman. To'xtang.